الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الله بولغان محبت الله بولغان سيغنى سوز بلن تارقلاش تل عجز اكن بو بارادگي بيرلغان هر قنى تعريف uning qiymatini pasaytiradi xolos. Junayd Bag'dodiy hazratlaridan Allohga bo'lgan ishq, Allohga oshiqlik haqida so'rashganlarida u kishining javoblari yuraklarni tez urishlari-yu ko'zlardan tinmay oqgan yoshlari javob bo'lgan ekan. Allohga oshiq insonlar avliyo bo'lishar ekan, olim bo'lishar ekan, fozil inson, komil inson bo'lishar ekan. Xayrli ota, xayrli ona, xayrli do'st, xayrli farzand bo'lishi mumkin ekan. Alloh asrasin, kimni qalbida Allohga bo'lgan ishq, muhabbat bo'lmasa, u inson qo'pol, dag'al, zolim, tajovuzkor insonga aylanib qolar ekan. Alloh asrasin. Alloh kimlarni sevadi? Qanday amal qilsam Alloh meni yaxshi ko'rib qoladi degan savol albatta har birimizni qalbimizdan ko'nglimizga o'tadigan bir tabiiy savol. Albatta bu borasida Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan bir hadisda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam shunday degan ekanlar: kim Allohning huzurida o'zining martabasi qanday ekanligini, darajasi qanday ekanligini bilmoqchi bo'lsa, o'zining huzurida Allohga bo'lgan munosabati qanday ekanligini bilsin degan ekanlar. Ya'ni inson o'zi bir holda qolib, o'zini qalbini yaxshi taftish qiladigan bo'lsa, Alloh uchun nimalar qilganini, Allohga qanday ibodat qilayotganini, Allohga qanday muhabbat borligini bir o'ylab ko'rsin deyilgan ekan. Agar mana shu Allohga bo'lgan muhabbatni qalbida topadigan bo'lsa, mana shu ibodatlaridan, itoatlaridan ko'ngli ko'tariladigan bo'lsa, bu yaxshilik alomati ekan. Alloh asrasin, uni ziddi bo'ladigan bo'lsa, bu yomonlik alomati ekan. Allohga bo'lgan sevgi qanday bo'ladi? Bu muhabbatni qanday tushunishimiz kerak ekan? Albatta, bu savolga bitta aniq javob bor ekan. Allohni sevish uchun, Allohga oshiq bo'lish uchun albatta musulmon bo'lish kerak ekan. Chunki haqiqiy musulmongina Alloh buyurgan amallarni sidqidildan yaxshi ko'rib bajarar ekan va Alloh qaytargan amallardan qo'rqib, undan qaytar ekan. Alloh yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rib qolar ekan. Alloh yomon ko'rgan narsani yomon ko'rib qolar ekan. Albatta Alloh tavba qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Alloh pokolanuvchilarni yaxshi ko'radi. Alloh sabr qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Alloh taqvodorlarni yaxshi ko'radi. Alloh xayrli amal qilganlarni yaxshi ko'radi. Alloh o'zaro mehr muhabbatli bo'lganlarni yaxshi ko'radi deb bayon qilingan ekan. Gapning mohiyati mana shunday ekan. Alloh qaysi amallarni yomon ko'radi? Biz mana shularni yaxshilab o'rganib, bilib olishimiz kerak ekan. Bu borada Jaloliddin Rumiy hazratlari shunday degan ekanlar: sening vazifang sevgini izlash emas, balki ana shu sevgiga zid bo'ladigan qalbingdagi to'siqlarni izlab topishingdir degan ekanlar. Alloh taolo tajovuzkorlarni yaxshi ko'rmaydi. Alloh taolo zolimlarni yaxshi ko'rmaydi. Alloh taolo isrof qiluvchilarni yaxshi ko'rmaydi. Alloh taolo kibr qiluvchilarni yaxshi ko'rmaydi. Alloh taolo o'zaro mehr muhabbatli bo'lmaganlarni yaxshi ko'rmas ekan. Har sohada bizga go'zal o'rnak bo'lgan Rasul akram sallallohu alayhi va sallam mana shu Allohga oshiqlik, muhabbat borasida ham eng go'zal namuna ekan. Ahzob surasida albatta Rasulullohda siz uchun go'zal o'rnak bor deb bayon qilingan ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mana shu Qur'oni Karimdagi barcha Alloh taolo buyurgan
yaxshi ko'rgan amallarini mukammal darajada amal qilib bizga ko'rsatib berib ketgan ekanlar. Muborak hayotlari, ularni bizga qoldirgan sunnati nabaviylarida barcha mana shu Qur'onga taalluqli bo'lgan ahkomlarning amaliyoti go'zal tariqada bizga tushunarli qilib yetkazib berilgan. Alloh taolani sevishlik, Alloh taolaga muhabbat qo'yishlik albatta payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga tobe bo'lishligimiz, ularga ergashishligimiz, har bir borada ularni o'zimizga rahbar deb bilishligimiz orqali bo'lar ekan. Alloh rozi bo'lsa, mana shu hammamiz uchun suyukli bo'lgan Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlari beqiyos katta bizga bir meros qoldirib ketdilar. Ularning mana shu qoldirgan meroslari albatta payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni hayotlarini, ularni barcha qilgan xayrli amallarini, sunnati nabiylarini hammasini kitoblarida yozib meros qoldirib ketdilar. Bittagina mana shu hadis va hayot kitoblarini oladigan bo'lsak, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ergashmoqchi bo'lgan inson albatta mana shu kitobni o'qib chiqadigan bo'lsa, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga nisbatan muhabbatni ziyoda qiladi. Bu muhabbat esa albatta Allohga bo'lgan oshiqlikni paydo qilar ekan. Ahmad Lutfi Qozonchi qaramlarga mansub bo'lgan Saodat asri kitobi. Shu opa-singillarimizga, azizlarimizga bir tavsiya qilgan bo'lardim. Har kuni butun mana shu ishlarimizni bir rejaga solib 20 minut, yarim soat ichida mana shu kitoblardan 4 bet, 5 bet aqalli shu farzandlarimizni, qizimiz, o'g'limiz, kelinimiz, atrofimizdagilarni oldimizga olib, ko'p emas 20 minut, 30 minut har kundan agar 4-5 bet o'qiydigan bo'lsak, bu albatta o'zimiz bilmagan holda sekin-sekin o'sha saodat asriga ko'chib qolamiz. Bu albatta mana shu farzandlarimizga Alloh taolani tanitishlikda, atrofimizdagi jigarlarimizga, yaqinlarimizga payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni muhabbatlarini yetkazishlikdagi katta bir ish bo'lar ekan. Mana shu farzandlarimizni Alloh va uning rasuliga muhabbat bilan voyaga yetkazishimiz biz ayollarga bo'ynimizga bu bir mas'uliyat ekan. Buning uchun albatta o'zimiz yaxshi bilishimiz kerak, o'zimiz ko'proq o'rganishimiz kerak ekan. Bir insondan so'rashgan ekan. Bu dunyoda kimga mehr ko'rsatding? Kimni yaxshi ko'rding? Deganida men hech kimga mehr muhabbat ko'rsatishga ehtiyojim yo'q, chunki men Allohni sevaman degan ekan. Shunda unga aytgan ekanki, sening da'voing yolg'on. Agar sen hech kimga mehr muhabbat ko'rsata olmagan ekansan, sen Alloh taolani ham sevmaysan. Chunki Alloh taolaga bo'lgan sevgi bu quruq gap emas, bu amalda bajariladigan ish ekan. Albatta, biz o'zaro bir-birimizga muhabbatli bo'lmas ekanmiz, Allohga ham muhabbat qo'yamas ekanmiz. Agar e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, Allohga muhabbat borasida aslida hamma insonlar barobar ekan. Chunki kimdandir xohlagan insondan so'rang, siz Allohni sevasizmi, yaxshi ko'rasizmi deb murojaat qilsangiz, o'ylamasdan darhol albatta men Allohni yaxshi ko'raman, chunki Alloh ham meni yaxshi ko'radi deb javob berishi bu tabiiy ekan. Albatta Alloh taolo o'zi yaratgan bandalarini hammasini sevadi. Bizga behisob noz-ne'matlarni hammasini bisyor qilib berib qo'ygan. Bizga mana shu butun koinotni yaratgan mahluqotlarni inson uchun yaratgan ekan. Insonni o'zi uchun yaratgan ekan. Ya'ni Alloh taolo insonni o'zi uchun yaratib, o'zini tanitishni xohlagan ekan. O'ziga muhabbatli bo'lishni xohlagan ekan. Shuning uchun bu borada hamma bir bo'lar ekan. Unda muammo nimada? Nega muhabbat har xil deb savol tug'iladigan bo'lsa, muammo Alloh taolani tanishlikda ekan. Mana shu Alloh taolani tanishlik qanchalik ko'p bo'lsa, Alloh taolaga bo'lgan muhabbatimiz shuncha quvvatli bo'lar ekan, shuncha ziyodalashib borar ekan. Aksincha, Alloh taolani tanishligimiz
qanchalik kam bo'lsa, Alloh taolaga bo'lgan muhabbatimizning kuchi ham zaif bo'lar ekan, kuchsiz bo'lar ekan. Eng ayanchisi mana shu oxiratda mana shu zaif quvvatga ega bo'lgan muhabbat Alloh taolani beparda jamolini ko'rishlikdan to'sib qo'yar ekan. Bu qalb o'sha tushkunlik uchun emas, qo'rqinch uchun emas, bu Allohni sevish uchun. Allohning rasulining muhabbat uchun yaratilgan ekan. Alloh taolaning Ka'ba ma'zamasi ulug', Ka'ba aziz, lekin insonning qalbi undan-da aziz ekan. Insonning qalbida ikkita muhabbat yo'q bo'lmas ekan. Agar qalbimizda mana shu dunyoga, dunyoning matohlariga muhabbatimiz bo'ladigan bo'lsa, albatta bu qalbda Allohga bo'lgan muhabbatga o'rin yo'q ekan. Bunda nima qilish kerak? Albatta, mana shu qalbimizdagi bu dunyodagi arzimas matohlarga, orzu havaslarga bo'lgan muhabbatimizni o'rniga Alloh taolaga bo'lgan muhabbatimizni kuchaytirishimiz kerak ekan. Buning uchun albatta tavba bilan, ko'proq sabr bilan, zuhd bilan, ilm bilan ijtihod qilishimiz kerak bo'lar ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning o'sha Xiro g'oridagi qilgan ibodatlari xayolimga keldiki, ibodat qilib turganlarida Hadicha onamiz 50 yoshdan oshgan bo'lgan ekanlar. Shu yoshlarga qaramasdan bu bir katta tepali katta tog', mana shu haqiqiy o'zimiz tog'ga o'xshagan baland cho'qqida joylashgan. O'shatga har kuni payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga taom olib shu tepaliga chiqib tushar ekanlar. Shunaqa kunni issiqligida atrof muhitda shunaqangi bir tinchlik bo'lmagan holatda, yana farzandlar ta'minoti, farzandlar tarbiyasi bo'lib turgan holatda Hadisha onamiz mana shunda muhabbat bilan Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga xizmat qilgan ekanlar. Bu narsalar albatta biz uchun, ayollar uchun katta bir ibrat maktabi ekan. Bu narsa bizni albatta yanada payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni, mu'mina onalarimizni, Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni qizlarini, sahobiy ayollarni hayotlarini ko'p-ko'p o'rganishimiz va biz ham ular kabi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga muhabbatda haris bo'lishimizga bu albatta bizni undaydi. Bir kuni bir inson o'z farzandini Madina Munavvaraga payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni masjidlarini ko'rsatish uchun olib kelgan ekan. Ular kelgan vaqtlarida endi o'sha sahobalar masjiddan namozdan xorij bo'lib chiqishayotgan ekan. Shunda haligi bola otasini qo'lidan shunda uzib chiqib, chopqillab yugurib borib, mana shu Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni shunda bo'ynlariga quchoqlab, ularning bo'ynlariga osilib olibdi, yig'lay boshlabdi. Haligi bola yig'lab shunaqa derkanki, "Ya Rasululloh, men sizni topdim, men sizni sog'indim, sizni sog'inib shu yerga keldim, ya Rasululloh, endi men sizdan ayrilmayman" deb yig'lay boshlabdi. Mana shu sahobiy ikromlar oralaridan aynan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni topib, ularni payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga o'xshatgan ekanlar. Aslida hayotda ham Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning barcha xislatlarini o'zlarida mujassam qilishga ijtihod qilgan ekanlar. Hattoki atrofdagi insonlar ichganki, Abu Bakrga endi faqat vahiy kelsa bo'ldi degan holat bo'lgan ekan. Bu holatni ko'rgan barcha sahobalar ham yum-yum yig'lashibdiki, mana shu 5 yoki 6 yoshli chamali yosh bolada shunaqangi muhabbat qayerdan paydo bo'ldi ekan degan savol paydo bo'ladi. Albatta, bu bolaga bu muhabbatni uning onasi, otasi o'rgatgan. Allohim, barchamizga seni sevmoqni, sen sevgan insonlarni sevmoqni, seni muhabbatingga olib boradigan amallarni sevmoqni hammamizga nasib aylagan. Mana shu yoshgina go'dak bolaga bergan muhabbatingni inshaalloh bizni ham qalbimizga joy qilgan, har birimizga nasib aylagan.
Mana shu muhabbat bizni tark etmasin. Hayotimizda albatta oshiq bo'lib o'tishlikni hammamizga nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.